Assalomu alaykum azizlar. Shifokor bo'lganim uchun qo'y go'shti va qo'y yog'i tarkibida ham xolesterin bo'lishini meditsina fani orqali tushuntirishga harakat qilamiz. Yog'lar hayvon yog'i va o'simlik yog'lariga bo'linadi. Hayvon yog'i to'yingan yog' hisoblanib quyuq bo'ladi va tarkibida hayvon yog'i bilan birgalikda zosterin, erkin yog' kislotasi, vitaminlar va boshqalar bo'ladi. Zosteringa xolesterin kiradi. O'simlik yog'i bilan birgalikda fitosterinlar, ya'ni xalq tilida o'simlik sterini bo'lib, bularga sitosterin, sigmasterin, ergosterinlar kiradi. Bu ma'lumot Xalmatov farmakologiya darslik 1983-yil 109-betdan olingan. Tropik tumanlarda o'sadigan o'simliklarni moyi ko'pincha qattiq bo'lib, to'yingan yog'dan iborat bo'ladi. Bularga palma, shokolad daraxti yog'lari kiradi. O'rta va sovuq iqlim sharoitida o'sadigan o'simliklarning moyi suyuq bo'ladi. Endi har qanday go'sht hujayralarini va har qanday yog' hujayralarini tarkibida xolesterin bo'lishining sababi bilan tanishib chiqsak. Birinchi, xolesterin organizmdagi har qanday hujayralarda suv almashinuvini boshqarib turadi. Charvi va dumba tarkibidagi hujayralarda ham suv almashib turgani uchun xolesterin kerak bo'ladi. Bu ma'lumot Stamakova Populyarnoye pitaniya 1989-yil 27-betdan olingan. Ikkinchi, xolesterin hujayra membranasiga, ya'ni xalq tilida har qanday hujayrani tashqi qavatiga ta'sir qilib, hujayra ichiga ozuqa o'tishida qatnashadi. Demak, charvi va dumba hujayralari ham oziqlanishi uchun xolesterin kerak bo'ladi. Bu ma'lumot Stamakova Populyarnoye pitaniya 1989-yil 27-betdan olingan. Uchinchi, inson va hayvon organizmida jigarda hosil bo'lgan xolesterin butun organizm bo'ylab qon orqali tarqaladi. Dumba va charvi tarkibida ham qon tomir bor. Demak, dumba va charvi tarkibiga ham jigarda hosil bo'lgan xolesterin qon bilan birga boradi. To'rtinchi, yog' triglitseridni har xil yog' kislotasi bilan hosil qilgan murakkab birikmasi hisoblanadi. Xolesterin esa bitta yuqori molekulali spirtga bitta yog' kislotasini birikishidan hosil bo'ladi. Demak, yog' bilan xolesterinning kimyoviy tuzilishi boshqa hisoblanadi. Demak, yog' boshqa modda bo'lsa, xolesterin boshqa modda, ya'ni ikkalasi ikki xil modda hisoblanadi. Beshinchi, organizmda har doim xolesterin moddasi va yog' moddasi birga uchraydi. Shuning uchun xolesterinni zosterin deb ataladi. O'simlik tarkibida zosterin bo'lmaydi. O'simlik tarkibidagi yog' moddasi bilan birga har doim fitosterin moddasi bo'ladi. Zosterin moddasi boshqa bo'lsa, fitosterin moddasi boshqa hisoblanadi va kimyoviy formulasi ham boshqa hisoblanadi. Bu ma'lumot Strukin, как правило питаться 1986-yil 74-betdan olingan. Oltinchi, hayvon yog'i bilan birga zosterin, ya'ni xolesterin birga uchrasa, demak, dumba va charvi tarkibida ham xolesterin bo'ladi. Yettinchi, xolesterin organizmda buyrak usti bezi va jinsiy gormonlarni ishlab chiqarish uchun kerakli bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Yuqorida berilgan ma'lumotlardan har kim o'zi xulosa chiqarib olsin va organizmiga, ya'ni mijozga to'g'ri keladigan yog'ni iste'mol qilsin. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirsangiz xursand bo'lamiz. Yog' va xolesterin uchun foydalanilgan adabiyotlar. Birinchi, Ibn Sino tib qonunlari 1956-yil 2-tom 367-371-betlar. Ikkinchi, Akademik Karimov Sog'lom ovqatlanish salomatlik mezoni 2015-yil 85-bet. Xalmatov farmakologiya darslik 1983-yil 109-bet.
To'rtinchi, Starmakova Популярно о питании 1989 yil 27 bet. Beshinchi, Struxin Как правильно питаться 1986 yil 74 bet. Oltinchi, Mikhailov Kultura питания и здоровье семьи 1987 yil 26 betlar.